va alaykum assalom qo'shilganligi. Assalomu alaykum hammaga. Ovoz yaxshi eshitilayotgan bo'lsa, shu plus qo'yib yuboringlar iloji bo'lsa. Shu ovozni tekshirib olaylik, muammo bo'lib qolmasin keyin. Xo'p, yana ozgina kutib turamiz, ozgina odam qo'shilgandan keyin sekin boshlaymiz. Xo'p, bugun xudo xolisa shu marvelusni birinchi tanishtirib chiqamiz. Keyin shu interyerga kerak bo'ladigan yastu, keyin parda bor. O'shalarni eng oddiy variantlarini ko'rib chiqamiz. Asosiysi instrumentlar bilan tanishib chiqamiz. Marvelusni nima qilsa bo'ladi? Qanaqa narsalar yasasa bo'ladi? Qanaqa imkoniyatlari bor? Asosan shu narsa to'g'risida. Hop, sekin boshlayveramiz endi. Qolganlar sekin o'zingiz qo'shilib olishadi. Sekin boshlayveramiz endi. Boshidan ko'rib olishadi. Hop, mana mana Marvelous programmamiz. Hop, bu Marvelous programmasida asosan 3D modelchilar, game dizaynda ishlaydiganlar, keyin mana bu kiyim dizaynerlari bor, shunaqalar ishlashadi. Hop, i keyin kinolarda ham ishlatishadi bu programmani. Marvelous programmasi Max'ga o'xshab ketadimi? Max'ga o'xshab mana bu 3D viewporti bor, keyin 2D viewporti bor. Bu 2D da bilsanglar, kiyim tikadiganlar andaza chizadi. Shunaqa andazasi bu yerda chizib olinadi, bu yerda 3D viewportni simulyatsiya qilib beradi bu programma. Xo'p, bu programmamizni simulyatsiyani kompyuter protsessori bilan video kartasi qiladi. Ya'ni ikki xil rejimi bor. Mana bu ko'rayotgan bo'lsanglar, strelka bor. Mana strelka ustiga bosib tursak, mana simulate degani bor, mana GPU yozilgan, simulate normal bor, keyin complete non linear bor. Mana mana shu ikkitasi protsessorda qiladi, ammo mana GPU video kartada qiladi. GPU da qilinadigan simulyatsiya sal tezroq ishlaydi. Endi unisi video kartalar bilan protsessorlarning o'zini kuchiga qarab, masalan, bir xillarda bo'ladi, bir xillarni protsessori kuchliroq bo'ladi, a bir xillarda video kartasi kuchli bo'ladi. Xo'p, keyin bu programmani navigatsiyasi bor. Agar bu yerda Max'da ishlaydiganlar bo'lsa, Max'da bilsanglar, Alt'ni bosib turib, keyin mishkani o'rta knopkasi bosganda mana aylanadi. Mana bu o'rtadagini ko'rsa bo'ladi. Bu yerda 2D viewportda mishkani o'rta knopkasini bosib aylantiriladi. Mishkani o'rta knopkasi oldiga orqaga qilganda, shu zoom bilan oldiga orqaga, ya'ni minus plus bo'ladi. Xo'p, bu nastroykasi boshida bunaqa bo'lmaydi. Buni to'g'rilab olsanglar bo'ladi. Uning uchun mana bu settings degani bor. Settingsga kiramiz. Keyin mana bu user settings bor. User settings ochilganda mana bu view controls degani bor. Mana bu yoqqa o'tganimizda mana bu tepada 3D Max turibdi. Bu o'zida mana bu regular mouse turadi, o'zini standartnisida. Mana shu yerda masalan bir xil Maya da ishlashi mumkin, bir xil 3D Max da ishlashi mumkin. O'sha o'zini o'zi uchun qulay bo'lgan programmaga o'tkazib, o'shani mana bu garaj klavishalarini ishlatsa bo'ladi. Ya'ni mana bu harakatlanishi uchun garaj klavishalarini ishlatsa bo'ladi. Endi bu programma bilan sekin tanishishni boshlaymiz. Xo'p, bu programmada mana mana bu yerda
ko'rayotgan bo'lsangiz, to'rt burchak turibdi. Mana shu to'rt burchakning ustiga bosib turadigan bo'lsangiz, mishkan chap qanopkasini, mana bitta poligon bor, rectangle bor, ellips degani bor. Mana i bu yog'ida, shunday yonida mana bitta garachka klavishalarini yozib qo'ygan. Masalan, biz rectangle bilan chizadigan bo'lsak, mana S harfini bossak, rectangle ga o'tadi. Mana bu hozir rectangle tanladim. Mana 2D viewportda chizamiz buni. Mana 3D viewportda chizib bo'lmaydi. Birinchi 2Dda chizib olib, mana bu yerda chizib bo'lganimizdan keyin mana 3D viewportda bu ko'rinadi. Mana rectangle'imiz qanaqa chizgan bo'lsak, bu yerda xuddi shunaqa ko'rinadi. Endi bu yerda pan rejimiga o'tish uchun A harfini bosib olamiz. Shunda ham rectangle'dan chiqib ketadi. Xo'p. Mana endi 3D viewportga o'tib olib, parabel knopkasi bor. Ya'ni eng uzunchoq knopka bor, o'shani bossak bo'ladi yoki mana bu yerda simulyatsiya uchburchak strelka bor, o'shani ustiga bossak ham simulyatsiya qilib beradi. Mana materialim simulyatsiya bo'ldi. Mana ko'rayotganingizdek, u katch sifatasi adashmasam bu hozir shu birinchi o'rinda turibdi Marvel Designer. Mana shu materiallarni simulyatsiya, ya'ni tikanlarni simulyatsiya qilish bo'yicha hozircha birinchi o'rinda. Keyin ZBrushda ham yaqinda obnovleniya bo'ldi. ZBrush ham hozir ancha Marvelusdan o'tib ketadigan darajada narsalar qo'shgan. Lekin hozircha baribir eng mana shu qulay presetlari ko'p bo'lgan programma mana shu Marvelus bo'ldi. Xo'p, buni Ctrl Z bilan orqaga qaytarib olamiz. Haliga aytib o'tganimdek, mana strelkani bosib tursak, bu yerda GPU'si bor. Menda hozir video karta yaxshi bo'lganini hisobiga GPU'ga qo'yib olganman. Xo'p, menda video karta 2060 Super 8 GB'li video karta. Shuning uchun video karta yaxshi ishlaganini hisobiga men GPU bilan render qilaman. Bir xil masalan bo'lishi mumkin, kimdadir protsessor masalan Core i7, lekin video kartasi eskiroq bo'lishi mumkin yoki pameti kamroq bo'lishi mumkin. O'shani hisobiga qarab turib, mana shundan belgilasangiz bo'ladi. Masalan, hozir farqini ko'ramiz. Mana simulyat normal qilamiz. Parabelni bossak, yana sal sekinroq bo'ldi simulyatsiya. Chunki mana video karta protsessordan ko'ra kuchliroq ozgina. Protsessor Ryzen 7 turibdi, o'tdi. Nechidir X-ligi, 37X-mi, 27X-mi, shunaqasi adashmasam. Buni ham Ctrl Z qilib qaytaramiz orqaga. Bu yerda GPU'ga qo'yib turib, parabelni bosamiz. Mana bu tezroq bo'ladi. Xo'p. Mana bunda xohlagan mana bu yerga polajeniyasiga qo'yib turib, o'zini masalan mana shunda sizlarga kerak bo'lsa, mana shunda qilib turib, parabelni bosib qo'ysangiz, shu turgan joyida qotadi. Bu yoqqa undan tashqari Maxdagi Blenderdagi masalan любой OBS ikkiga FBX formatlari bor. O'sha formatda o'qiydigan любой 3D modellarni olib kirib, mana shu yerda ishlatsangiz bo'ladi. Masalan, qanaqadir divanni olib kirib turib, o'shani ustida bilsangiz, kichkinagina adyolcha tashab qo'yishadi divanlar ustiga. Ya'ni interyerlarda hozircha moda bo'lgan o'sha narsa, shunaqa narsalarni yasasangiz bo'ladi. Masalan, mana shu rectangle o'zini chizib olib turib, o'sha divaningizni olib kirib olasizlar, divanning ustiga o'sha rectangle'ni qo'yib turib simulyatsiya qilib olsangiz, shunda ustiga qanaqa material, qanaqa divan ustiga tashlaydigan bo'lsangiz, hayotda xuddi shunaqa bo'lib tushadi. Undan tashqari bu programmada model bo'yicha, 3D modeling bo'yicha asosan yastuq, parda, keyin yumshoq mebellar yasaladi. Keyin bu programmada masalan yumshoq mebellarni skladkasi bo'ladi, g'ijim joylari. Shunaqa g'ijim joylarini chiqarish ham juda ham qulay qilib ishlangan. Hozir o'shalardan bittasi ana eng soddaroqlardan yasab ko'rsataman. Xo'p, buni o'chirib yuboramiz. Masalan, yastuq yasab ko'ramiz. Hali mana bu rectangle tanlash uchun S harfini, ya'ni o'zini garachka klavishasini bosamiz. Mishkan chap tarafini shunda bitta bossak, mana bu yerda bunaqa okno ochiladi oynasi, ya'ni razmerlar ko'rinadi bu yerda. Men o'zi millimetrda ishlayman, buni ham millimetrni ham to'g'irlab olsangiz bo'ladi santimetrga. Hozir bu yerda 500 mm 500 mm. Okay bosamiz. Mana rectangle bo'ldi. Ya'ni 50 50 bitta yastuq bo'ladi hozir. Xo'p, bu yastuqni endi chiqarish uchun hozir birinchi bo'lib tushuncha bo'lish uchun sal uzoqroq yo'l bilan ko'rsatib beraman. Ikkinchi variantida yana ham yaqinroq, tezroq bo'ladigan yo'lni ko'rsatib beraman. Mana rectangle'imizdan tanlaymiz. Ctrl C qilamiz, Ctrl V qilamiz. Mana bu yerda 3D viewport qo'yib olamiz. Xo'p, bu yerda endi mana ikkita poligon desak, mana yaxshiroq tushunsa kerak ko'pchilik. Xo'p, buni bu yoqqa to'g'irlab olamiz. Mana ikkita bo'ldi. Xo'p, mana play'imiz bo'ldi mana.
shu ikkita plane endi bir-biriga tikish kerak. Ya'ni yastuvda ham bilsanglar, to'rtta tomoni tikilgan bo'ladi, o'rtasida masalan bir xillar pat bo'ladi, bir xillarda sintifon bo'ladi. O'shunaqa narsa hosil qilish uchun birinchi bo'lib to'rtta cheti tikib olinadi. Uning uchun mana bitta o'zi tikuv mashinasiga o'xshagan narsa bor. Ustiga bosib tursak mana N harfi buni galacha klavishasi yoki shuni o'ziga ustiga bitta bossak ham chiqadi. Buni men 3D viewportga o'tib olib ham tiksa bo'ladi yoki men 2D viewportni o'zida ham tikib ketsa bo'ladi. Kimga qaysi biri qulay bo'lsa o'shanda qo'yaveradi. Xo'p, mana bu yo tepadagi chizig'iga olib borgan paytimizda ana ko'rasizlar, ko'k yonyapti. Shu ko'k chizig'ini ustiga bitta bosiladi. Bu yodagi ikkinchi mana planeimizning ustidagi ko'k chizuvga bosiladi. Mana bosganimizda mana bunaqa choklar paydo bo'ladi. Endi buni ham bu yo tarafiga bitta bosamiz. Buni ham bu yog'iga. Yana e'tibor berayotgan bo'lsanglar, bu yerda mana mana bu yerda ochiq havorang chizuv yonyapti-da, bu yoqda ham bitta kichkinagina chizuvchasi bor. Ya'ni bu chizuvni bu ikkinchi planeni mana shu kichkina chizig'iga to'g'risiga tikish kerak. Agar masalan buni pastga tikib qo'yadigan bo'lsak, bu ham bunaqa x bo'lib qoladi. Ya'ni bu chokka buzilib qoladi. Shunaqa bo'lib qolmasligi uchun mana shuni to'g'rimi-to'g'ri tikiladi. Mana shuni polni aylantirib tikib olamiz. Past tarafini ham tikib olamiz. Mana to'rtta tomon tikildi buni. Endi A harfini bosib pan rejimiga o'ta olamiz. Probelni bossak, mana simulyatsiya bo'ladi. Lekin hozir bu yastig'imizni ichi bo'sh bo'lib qolgan. Shu ichi to'ldirish uchun, ichini to'ldirish uchun xo'p, Ctrl Z deb qo'yamiz. Orqaga qaytaramiz. Xo'p, bu poligonlarni tanlaymiz. Ctrl bilan tanlanadi. Ikkala tanlangandan keyin xo'p, mana bu yoqdagi nastroykalarga o'tadigan bo'lsak, mana sal pastroq tushganda pressure degan joyi bor. Ya'ni bu o'rtada havosini chiqarib beradi. Masalan, o'sha aytganimdek, yastuvni ichida masalan qanaqadir bir xillarda pat yoki qanaqa sintifon bo'lsa, o'sha narsani bu havo bilan simulyatsiya qilib beradi. Masalan, mana shunday 5 yozadigan bo'lsak, mana bu 5 nima deydi, 5 kuchi bilan deylik. Shunaqa 5 razmerli kuchi bilan shu mana shu yastuvni ikkita chetga itarib beradi mana shu poligonlarni. Xo'p, undan oldin buni o'tkazib olsak, 3D Max'da ishlaydigan bolalar bo'lsa, iloji bo'lsa plus qo'yib yuborsanglar, shu 3D Max'da ishlashni biladiganlar bormi yo'qmi shuni bilib olsak. Xo'p, 3D Max'da ishlashni biladiganlar plus qo'yguncha. Xo'p, davom etib turamiz. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, o'sha 3D Max'da ishlashni biladigan bolalar, qaranglar. Bilsanglar, poligonlarni ham ikkita tomoni bo'ladi, oldi tomoni yoki orqa tomoni. Bunda ham xuddi shunaqa. Masalan, mana bu rektangulda ham ko'rayotgan bo'lsanglar, oq tarafi mana bu orqasiga qaraganda mana bu yerda mana qora bo'lib turibdi. Hozir bunga biz 5 berganmiz havosini. O'sha havosini agar hozir ikkita tomonga uchayotgan paytda poligonni ikkita teskari bo'lgani uchun bir yoq tarafga tortib ketib qoladi. Ya'ni bu orqa tarafdan, ya'ni ham qora joydan bu yoq oq tarafiga qarab turib havo beradi. Mana hozir bu orqasidan bu oldiga qarab beradi, bu yoq tarafdan yana oldiga qarab beradi. Shuni hisobiga bu yastig'imiz hozir bu yoq chap tarafga uchib ketib qolishi mumkin. Simulyatsiya qilib ko'ramiz. Mana ko'rganingizda bu yoqqa yurib ketyapti bu. Mana to'xtamadi. Shuni Ctrl Z qilamiz endi. Bunaqa xato bo'lmasligi uchun navbatdagi planeimizdan tanlaymiz. Mishkan 10 knopkasini bosib turib, mana bitta flip normal, ya'ni 3D Max'dan xuddi shu narsa bor, flip degan knopka bor. O'sha flipni bosib qo'ysak, xo'p, bu ikkalovi tanlanib qolgan ekan, bunisini to'g'rilab qo'yamiz endi. Flip qilsak, mana ikkalovini oq tarafi, ya'ni to'g'rilandi, mana shu normallari joyiga keldi. Endi mana probelni bosadigan bo'lsak, mana yastig'imiz tayyor. Mana endi normallar to'g'ri bo'lganini hisobiga ikkita ichkari tarafdan havo to'g'ri berilyapti, shuni hisobiga hech qayerga uchib ketmayapti, yastig'imiz shib turibdi. Yastig'imiz hozir simulyatsiya jarayonida ketyapti. Masalan, yastuvni olib turib, o'sha aytganimdek, boshida aytib o'tganimdek, qanaqadir divan yoki kreslo yoki masalan, любой kravatni olib kirib olib, ustiga qo'ysanglar, masalan, hozir endi bu yerda ushlab turadigan narsa yo'q, shuni hisobiga bu tekis turmayapti. Masalan, shunaqa joylashtirib qo'ysanglar, ya'ni любой joyga suyantirib qo'yib qo'ysanglar, mana shunaqa qishayib turadi. O'sha turgan joyini o'zida masalan probelni bossanglar, turgan joyida qotadi. Yana probelni bosamiz. Undan tashqari buni har xil razmerlarda qilsa bo'ladi.
Xo'p, bu yoqqa o'tamiz yana. S knopkasini bosamiz. Mishkan chap knopkasini mana bu yerda viewportni bitta bosib qo'yib yuborsak, razmerlar chiqadi. Razmerlar masalan har xil qilib bersa bo'ladi. Masalan, bir xillarda bo'ladi. Hozir italyanskiy kravatlarda chiqqan uzun choy yastuq turadi. Bolish, o'zbekcha bolishchi, o'sha uzun choyi bor. Kravatni boshidan oxirigacha turadi-yo. Masalan, shunaqasini qilsa ham bo'ladi. Masalan, uni 1800 qilsak, masalan, bunaqa uzun plain bo'ladi. Bu ham xuddi shunaqa, mana shunaqa yo'l bilan tikib chiqsa bo'ladi. I buni yana bitta yo'li bor, yastuqni hali boshida aytib o'tganimdek, osaro yo'lini ko'rib chiqamiz endi. Xo'p. Mana plainimizdan tanlab olamiz. Buni tanlaganimizdan keyin Ctrl Shift V harfini bosganimizda mana ko'rib turganingizda ikkinchi plane paydo bo'ladi. Shuni qo'yamiz. Buni qo'yganimizda mana 3D viewportda ham ko'rayotgan bo'lsanglar, mana ikkita bo'lib qoldi, bir-birining ustiga chiqib turibdi. O'sha bittasini tanlaymiz. Mana bu yerdagi gizmo o'qib o'chimdan tortsak, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, hamma choki tayyor uje. Ya'ni biz bittalab tikib chiqishimiz shart emas buni. Har bitta choki tayyor turibdi. Shunda faqat mana bu yerdagi normallarini to'g'irlab olsak, mishkan knopkasini bosib, flip normal qilamiz. Mana ikkalovi to'g'rilandi. Endi bu ikkita planeni tanlab turib, haligi pressure degan nastroykamizga o'tib turib, masalan, o'shani 10 qilib, endi probelni bossak, simulyatsiya bo'ladi. Endi bu uzun choy yastiq bo'ldi, ya'ni bu yerda razmerlar unaqa e'tibor qilinmagan. Shuning hisobiga razmerga e'tibor beringizlar, razmerlarni o'zgartirib olsa bo'ladi. Xo'p, undan tashqari masalan, bo'lishi mumkin. Hozir bu yerda ikkita tarafi ham, yastuqni ikkita tomoni ham qattiq bo'lib turibdi. Bir xillarda bo'ladi. Masalan, yastuqni teg tomoni ko'proq ezilgan bo'ladi. Ya'ni taxlayotgan paytda ko'proq ezib qo'ygan bo'lishi mumkin. Shunaqa paytda yastuqni tegini tanlab turib, mana bu yerdagi pressure masalan 8 qilib qo'ysak bo'ladi. Ya'ni bu 8 qilib qo'yganingiz faqat uchib ketib qolishi mumkin. Shunaqa ehtimoli bor. Chunki bir yoq tarafi ko'proq havo bo'ladi, bir yoq tarafi kamroq bo'ladi. Shunaqa paytda bu yerda masalan qanaqadir obyekt bo'lsa, o'sha obyektni tirab turib qo'yib qo'yiladi. Yoki buni yana bitta yo'li bor. Masalan, shu plane tanlanadi. Ctrl K qilganda, ya'ni 3D Max'da ham bilsanglar kerak yoki AutoCAD'da ishlaydiganlar bo'lsa, freeze degan funksiya bor. Buni ham xuddi shu narsa bor. Ctrl K harfi yoki mishkan 10 knopkasini bosib turib, mana bu yerda unfreeze degan bor. Hozir uje freeze qilib qo'yganimizdan hisobiga uje unfreeze deyapti. Mana bu yerda Ctrl K, Ctrl K harfi. Bu yerda o'sha grafik klavishasi ham ko'rsatib ketilgan. Hozir buni unfreeze qilamiz. Mana o'zining rangiga qaytdi. Buni tanlab turib, yana mishkan 10 knopkasini bossak, mana bu yerda freeze degan yozug'i bor. Mana shuni freeze qilib qo'ysak, mana simulyatsiya qiladigan bo'lsak buni, mana pastdagi, ya'ni pastdagi poligoni qimillamaydi. Qanday qotirgan bo'lsanglar, shunday uzunlikcha turaveradi. Etapasi bilan ishlayverasizlar. Masalan, bunga yana qo'shimcha g'ijim, ya'ni mana bu yerdagi yastuqni qo'yganda bilsangiz, chetlari g'ijim-g'ijim bo'lib qoladi. Shunaqa narsalarni ham qo'ysa bo'ladi. Hozir katta yastig'imizdan o'chirib tashlab, kichkinasi bilan davom ettiramiz. Xo'p, mana yastig'imizni ikkita planeni tanlab olamiz. Mana bu yerda sal pressure teparog'idagi nastroykaga o'tirgan bo'lsak, bu yerda shrinkage wave bilan wrap degan narsa bor. Uzr, warp ekan. O'sha narsani masalan, mana bu yerda 100 turibdi. O'shani 105 qilsak, mana bu yerda simulyatsiyani bossak, ko'rayotganingizdek, mana bu yerda g'ijim joylar paydo bo'ldi. Yana planelarimiz tanlaymiz ham, yastuqni ustki qismi bilan pastki qismini. Bu yoq tarafdagini ham masalan 110 qiladigan bo'lsak, mana bunaqasiga ham g'ijimlar paydo bo'ldi. Endi bu yana ham yaxshiroq ko'rinish uchun mana bu yerda particle distance degan narsa bor, mana bu yerda 20 turibdi. Hozir 1 minut. Xo'p, 3D Max'da ishlaydigan bolalar biladi. Masalan, turbusimiz yoki open subdiff degan narsa bergan paytda poligonni ko'payish natijasiga ham obyektlarimiz sillulashadi. Bu Marvelous Designer programmasidan xuddi shunaqa narsa bor, faqat bu sal boshqacharoq ishlaydi. Bu yerda particle distance degan narsa bor, mana bu 20 turibdi. Hozir bu yaxshiroq ko'rinish uchun mana bu wireframe rejimga o'tib olamiz. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, bu yerda uch burchak bo'lib turibdi. Hamma bu yerdagi topologiyasi uch burchak bo'ladi. Buni
to'rt burchak quvvat rejimi ham bor, lekin bu mesh bo'lib tushadi maxga. U ham lekin cho'tki quvvat bo'lmaydi. U quvvat qilish uchun yana xudo xolisi uni ham o'tamiz keyingi streamlarimizda. Xo'p, hozir buni mana shu meshlar bilan rektangullar bilan ishlashni ko'rsatib ketaman. Mana bu yerda particle distance 20 turgan bo'lsa, masalan shuni 10 qiladigan bo'lsa, mana ko'rayotganingizdek, bu ko'payadi. Buni ko'payganda hisobiga mana bu yerdagi g'ijim bo'lgan joylari, ya'ni mana bu yerdagi sklad qarari, yana ham tinuroq, yana ham anu yaxshiroq ko'rinishni boshlaydi. Xo'p, buni yana qaytarib o'zini holatiga o'tkaza olamiz. Probelni bosamiz. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, bu yerda yana ham tinuroq ko'rinmoqda. Undan tashqari, bu yerdagi particle distance uje obyektlar bilan ishlab bo'lgandan keyin, masalan 5 ga yoki 7 ga tushirib turib, mana bu simulyatsiya qilsangiz, endi u kompyuter kuchiga qarab turib, mana ko'rayotgan bo'lsangiz, yana ham tinuroq bo'lib ko'rinmoqda. Yana ham maydaroq, yana ham detalliroq bo'lib ko'rinmoqda. Yonlardan qarasak, o'sha particle distance qancha kam bo'lsa, shuncha detalli bo'ladi. Faqat 5 dan pas bermaslik maslahat qilinadi, maslahat beriladi 5 dan pasaytirmaslik, chunki bu qancha pasaygani sari bu obyekt shuncha og'irlashib boradi. Masalan, bir xillarda bo'lishi mumkin. Misol uchun, kattaroq obyektda yasayotgan bo'lsanglar yoki masalan, ko'proq yasta qo'yayotgan bo'lsanglar-yu, lekin mana kompyuteringizning kuchi pastroq bo'lsa, kompyuteringiz qotib qolishi mumkin simulyatsiya qilayotgan paytda. Shuning hisobiga shu kompyuter kuchiga ham qarab turib, mana shu particle distance beriladi. Shu minimalni mana 5 yoki 7. Iloji boricha 10 da ham ishlashadi. Endi hozir bu yerda video karta yaxshi bo'lganini hisobiga hozir 5 bera olmay bemalol qotdi. I ham obyektimiz ham kichkina bo'ldi. Mana bu qancha simulyatsiya qilgani sari shuncha tinuvlashaveradi, ya'ni xuddi 3D Maxda render qilgandek, Corona renderda render qilgandek, bu ham simulyatsiya qilgani sari mana bu choklarni, g'ijim joylarini mayda detallarigacha ko'rsatib beradi. Mana hozir simulyatsiyani o'chiramiz, probelni bosamiz, simulyatsiyamiz tugadi. Bu 3D modul sizlarning programmasida mana bu fabrik degan joyi bor. Shu fabrikka o'tadigan bo'lsak, buni o'zini presetlari bor. Xo'p, azgina pastroq yuchsak, ya'ni preset deganda har xil materialni turlari, masalan, nylon bor, shulk bor yoki qanaqa qilib paxtadan qilingan kotton materiallari bor. O'shalarni ko'rsa bo'ladi. Materialga o'tamiz. Mana bu physical property degan narsa bor. Shunisiga bossak, mana har xili bor. Mana shu yerda masalan cotton degani bor. Yoki masalan cotton canvas degani bor. Mana pastroq tushsak, silk, ya'ni shulk bor. O'sha har xillarini tanlab turib, ishlatsangiz bo'ladi. Ya'ni bu yerda har xil materialni o'zini fizikiy nastroykalariga qarab turib, mana bu yoqidagi g'ijim joylari ham har xil bo'ladi. Masalan, mantiga bunga o'tadigan bo'lsa, bu yerda simulyatsiya qiladigan bo'lsa, mana bu uje boshqacha bo'ldi. Ko'rayotganingizdek, bu yerda mantiga skladkalari yana ham qalinlashdi. Masalan, bu yerda xo'p, masalan, denimga o'tadigan bo'lsa, probelni bossak, mana uje bu yana ham boshqacharoq bo'ldi. Ko'rayotganingizdek, mantiga yastig'imizdan o'zi ham ozgina teparoq, balandroq, ya'ni mana shu materialni o'zini qattiq yoki yumshoqroqligiga qarab turib ham o'zgaradi bu narsa. Shu bu yoqdan har xil o'zingizga kerakligini, masalan, bu yerda tanlaganingizlar bilan bu yastuq, ya'ni xuddi shunaqa materialga aylanib qolmaydi, faqat fiziki svoystvasi bunga o'tadi. Ya'ni masalan, mana shunaqa skladkalari sal boshqacha bo'lishi mumkin yoki qanaqadir qattiqroq bo'lishi mumkin. Misol uchun, mana bu yerda silk tanlaydigan bo'lsa ham, mana bu yerda uje bu qattiq silliq bo'lib qoldi, ya'ni shulk yumshoq material bo'lganini hisobiga bu yoqqa haligi bizga bergan pressure o'zi ham juda ham ko'plik qotdi, chunki yengil materialda, shuni hisobiga bu silliq bo'lib qoldi. Haligi tanlagan masalan, denim tanlaganingizda adashmasam, masalan, denimni tanlaydigan bo'lsak, bu uje og'ir material bo'lganini hisobiga bizga bergan pressure'imiz bu uje kamroq, kamlik qotdi bunga. Masalan, uni tanlab turib, kontrol bilan pressure'imizni ko'paytirsak, masalan, 8 qilaylik. Probelni bosadigan bo'lsak, bu joyni ozgina ochilyapti. Kelgan manaqa. Bu narsa obyektni qotgan paytingizda, masalan, bir-birini orasiga kirib qolsa, o'sha joyini o'zidan ushlab turib, tortib-tortib qo'ysangiz, bu obyektimiz o'sha bir-biriga kirib qolgan joyga chiqib ketadi. Ya'ni bu xato emas, o'sha sal-sal tortib olish kerak, bir xillari simulyatsiya shunaqa bo'lib qoladi.
mana ko'rayotganingizdek bu o'qituvchi boshqacha bo'ldi, ahaliga sholkda boshqacha bo'ldi. O'sha materialni o'zini, ya'ni og'irligiga qarab turib, masalan, denim degani adashmasam jinsi edi. O'sha jinsi masalan sal og'irroq bo'ladi. Shuning hisobiga bu ham mana 8 ham yetmayapti, masalan, 12 qiladigan bo'lsak, mana simulyatsiya qiladigan bo'lsak, bu yana ham mana sal ko'tarib beradi simulyatsiyada. Qancha buni ko'proq qilsa, shuncha balaroqqa beraveradi. O'shanga qarab turib tanlayverasizlar bunisini. Xo'p, mana biz o'zimizni kodning o'tkazib qo'yamiz. Ey simulyatsiyani bitdi. Ha, particle distance bo'lib qopti. Xo'p. 7 qilib qo'yamiz. Ham temperaturimizni hali uzr particle distance bilan ishlayotgan ekanman. Men pressure qo'shasizlar. Pressure o'rniga particle distance qilib qo'yaman. Mana pressureimiz 5 o'rniga masalan bu yoqqa 7 qo'ysak bo'ladi. Parabola bosib simulyatsiya qilsak, o'zi yana ham balaroq beradi. Mana chetidagi skladkalar ham yana ham ochiladi. Kamroq bo'ladi. Haligi denimimizni yana boshqatdan qo'yib ko'ramiz. Xo'p, mana denimni bosadigan bo'lsak, tanlab turib pressure masalan 10 qilaylik. 15 qilsak buni yana ham balaroq qilib ko'tarib beradi. Bu yoqdagi g'ijim joylarni ham masalan bunaqa chizuvlarni ham simulyatsiya davomida ozgina-ozgina chetlarini to'g'rilab olib o'zingizga kerakli joyda to'xtatib qo'ysangiz ham bo'ladi. Yoki hali ko'rsatib o'tganimdek ham tagidagi qismini Ctrl K harfini bosib muzlatib qo'yib, keyin probelni bosib, tepasini o'zi bilan masalan ishlasangiz ham bo'ladi. Itdagi qismini ham Ctrl K qilib qaytarib chiqarib yuboramiz. Xuddi shuni teskarisiga ham masalan, ikkita joyi bir xil g'ijim bo'lmaydi shunda. Bu yoq tarafi boshqacha, bu yoq tarafi boshqacha bo'ladi. Ctrl K ni bosib turib, bu yog'ini muzlatib qo'yib, mana tagi qismi bilan ham ishlasa bo'ladi. Xo'p, buni qaytib unfreeze qilamiz. Endi bu Marvel sizani programmasida yastuvdan boshqa yana ko'pincha ishlatiladigan narsa parda yasaladi. Pardalar ham juda ham oson simulyatsiya qilinadi. Pardani yasash uchun taxminiy razmerda yasab beraman uni ham. S harfini bosamiz, ya'ni rectangle ga o'tib olamiz. Xo'p. Bitta ingichka rectangle chizib olamiz buni. Tanlab turasiz, teparoq ko'tarib qo'yamiz. O'zini teparoq ko'taramiz. Ctrl C ni bosib, bu yoqqa bosib, Ctrl V qilamiz. Shuni o'zini tagiga beramiz. Mana ham ko'rayotgan bo'lsangiz, tochkasi bor. Shu tochkasini o'zidan tortsak, bu rectangle'imizni kattalashadi. Endi bu yoqda pardani endi tikilish jarayonini biladimi yo'q, ko'pchilik bilmadim. Pardada bilsanglar, tepa qismi uzunroq bo'ladi. Eng tepadan pardani o'zini choki yoki ipi yuranayotgan joyi uzunroq bo'ladi, tagidagi qismi kaltaroq bo'ladi. Chunki parda yig'ilib, skladkalar ham dumaloq-dumaloq joylari paydo bo'lish uchun pardani o'zini materiali ozgina uzunroq olinadi. Masalan, pardani o'zini tikayotganda pardachilar masalan 10 metrlik joy bo'lsa, 15 yoki 20 metr qilib material olib, keyin uni o'sha skladkalarni hisobiga, o'sha dumaloq-dumaloq g'ijim joylarni hisobiga o'sha 10 metrlik joyga to'g'ri keladigan qilib tikishadi. Masalan, agar oddiy tekis material qilib tikib qo'yadigan bo'lsa, uni g'ijim joylari paydo bo'lmaydi. Bu Marvel dizaynerda ham xuddi shunaqa qilinadi o'sha narsa. Hozir buni olamiz, bu yoq tarafga tortamiz. Mana kichkina tochka dumalog'i bor. O'sha tochkani ustiga bosib turib, tortayotgan paytimizda mishkani o'ng knopkasini bossak, mana bu yerda protsenti bor, bu yerda razmeri bor. Masalan, o'zingizga kerakli razmerda yoki atigi protsent yozsangiz bo'ladi, masalan, 50 qiladigan bo'lsa, 50% ga kichkina qilish kerak bo'lsa, mana buni 50% ga kichkinalashtirib beradi buni. Endi bu pardamizni mana pastki qismi parda bo'ladi. Xo'p, buni qaytaramiz orqasiga, tepadagi qismini kichkinalashtiramiz. Mana buni tepaga tortib turib, bu yoq tarafga mishkani o'ng knopkasini bosib, bu yoqqa 50% qilamiz. Endi bu yoqdagi qismi parda bo'ladi. Tepa qismi o'sha aytganimdek ushlab turadigan joyi bo'ladi.
Buni ham xuddi haligi yaston tikkanni tikib olamiz. Mana bu yoq chokini bu yoqqa qilib tikib olganimizdan keyin A harfini bosib olamiz. Endi buni simulyatsiya qilishdan oldin bu pardamizdan hozirga simulyatsiya qiladigan bo'lsak, mana probelni bosgandan keyin ko'rayotganingizdek bu pastga tushib ketyapti hammasi, ya'ni havoda turmayapti. Bu havoda turish uchun mana tepadagi mana poligonimizni pardamizdan eng tepadagi qismini Ctrl K harfini bosib tuzatib qo'yamiz. Endi mana probelni bosadigan bo'lsak, bu simulyatsiya bo'ladi. Azgina kutamiz. Hozir bu yerda azgina bir-birini ichiga kirib ketishi mumkin pardamiz. Hech qisi yo'q, o'zi joyi kelib oladi. Azgina tortib-tortib to'g'rilaversak ham bo'ladi. Azgina tortib-tortib bunga tortib yuborsanglar, qarash yuborsanglar o'ziga yaxshi bo'lib ketadi simulyatsiyasi. Xo'p, mana pardamiz ham tayyor. Bu eng oddiy, eng sodda parda. Buni yana ham yaxshiroq qilsa bo'ladi. Masalan, bu pardamizni yig'ib turib, devori ikkita chetda osilib turadigan pardalarni yasasa ham bo'ladi. Hozir bu yerda mana bu particle distance'imizni 20 turganini hisobiga, ya'ni millimetrga, har bir millimetrga 20 ta turibdi bu yerda. Shuni masalan kamaytiradigan bo'lsak, 10 qiladigan bo'lsak, bu pardamizni yana ham mana bu yerdagi o'sha hali aytib o'tganimdek choklari, skladkalari yana ham yaxshiroq ko'rinish boshlaydi, cho'tkiroq ko'rinish boshlaydi. Simulyatsiya qilamiz hozir. Ozgina kutib turamiz. Mana ko'rayotganingizdek, poligonimiz, mana bu yerdagi particle distance qancha kattalashgan sari video kartada bo'lganini ham hisobiga juda ham sekinlashib ketadi video kartada bo'lsa ham. Uje video kartasi kuchsizroq bo'lgan odamlarda yoki kompyuterning o'zi kuchsizroq bo'lsa, bu juda ham yana ham sekinlashib ketadi. Ham bizni mana bu yerda fabrikamizni sal almashtirib yuborishimiz kerak adashmasam. Shuni kodni yotqizib qo'ya qolaylik, yengilroq ishlaydi. Xo'p, kodni ham bo'lmadi. Shulk kod qisib ko'ramiz. Shulkda yaxshiroq bo'ldi. Ya'ni ko'rayotganingizdek, mana har xil qimmatlashlargacha, masalan, interior dizayn qiladiganlar biladi. Hozir moda bo'lgan, ana derazani ochib qo'yishadi, katta oynani yoki derazani ochib qo'yishadi. Eshikli katta balkonga chiqadigan joylarni ochib, pardani o'zini uchayotganini shuna qotirib qo'yilganini, mana masalan, parda uchayotgan bo'lsa, tashqaridan shamol kiryapti. Shuni o'zini render qilishadi. O'sha render qilayotgan narsalar hammasi mana shu marvelsda yasab olib, keyin o'sha yerda render qilinadi. Masalan, pardani o'zini uchayotgani ham, bu parda hozir men ruchnoy ko'tardim, bu yoqqa shamol qo'yib turibman, uchirsa bo'ladi buni. Masalan, shamol qo'yib animatsiya qilsa bo'ladi. Probelni bossak, bu o'zining joyiga qaytib oladi. Probelni bosib to'xtatamiz. Ya'ni hozir men sizlarga eng sodda variantlarini ko'rsatdim buni. Menimcha foydali bo'ldi deb o'ylayman. Agar foydali bo'lgan bo'lsa, plus qo'yib yuborsanglar, yana bu kimda qanaqadir savollar bo'lsa, kommentariyaga yozsanglar yoki bizani guruhimizda bor, o'sha guruhga yozib qo'ysanglar, Virtualize nijni podchorkivanie deydimi, o'sha kichkina pastdagi chiziqcha i uz deb yozsanglar, Telegram kanalimiz bor, o'sha kanalga kirib bemalol bizadagi yangiliklarni kuzatib borsanglar bo'ladi. Undan tashqari qanaqadir savollar bo'lsa, o'sha yerda adminlarga yozsanglar ham, administratorlar ham sizlarga javob berishadi. Yo masalan, streamimizni sekin to'xtatamiz. Agar savollar bo'lsa, savollarni yozsanglar, savolingizga javob berib ketaman. Keyin xudo xolisa bizda Twin Motion D5 renderer keyin xo'p, yana nima F Storm to'g'risida stream qilmoqchimiz. Shulardan qaysi biri sizlarga qiziqroq?
o'sha to'g'risida ham yozib ketsanglar yoki o'zingizlar qanaqadir taklifingiz bo'lsa, o'sha taklifingizni kirgizsanglar, o'shanga qarab turib biz keyingi streamlarimiz ham o'shanga mo'ljallab turib o'qib ketamiz. Kimga ko'proq nima qiziq bo'lsa, o'shani yozsanglar kommentariyaga yoki guruhimizga yoki kanalimizga yozsanglar. Keyingi streamlarimizni o'sha programmalarda olib boramiz. Xo'p. Architecture design yozyaptilar. Twin motion yana nima edi deyaptilar. Twin motion T5 renderer bor. Ikkiga F storm degan render bor. Trimax o'zida bo'ladigan. Shu 3 xil, 3tasidan bittasini qilmoqchimiz. Mancha ko'proq shu Twin motion yoki D5 bo'lsa kerak. Chunki ko'pchilik Twin motion bilan D5 ga qiziqyapti. Hozir ham obnoveniyasi tez ketayotgan programmalarda mashhur hisoblanadi. Agar shu bukimda yana qo'shimcha takliflar bo'lsa, bemalol taklifingizni yozsanglar bo'ladi. Ekagan bu Marvelous bo'yicha streamimiz bu oxirgisi emas. Xudo xolisi buni yana davom ettiramiz. O'sha obyektlarni 3D Max dan olib kirishi, 3D Max o'ziga olib kirishi, ekagan buni hali aytib o'tganimdek, hamdagi topologiyasini quvvatga o'tkazishni ham o'rgatib ketamiz buni. Xudo xolisi uni keyingi streamlarimizda ko'rsatib beramiz. Marvels bo'yicha Marvels ustunovka qilish juda ham oson. Shunda Marvels o'zining programmasini ko'chirib olasizlar yoki masalan, agar u kimda yo'q bo'lsa, bizani kanalga kirsanglar, hozir tashab qo'yamiz. Bu Marvels menda hozir 9 va 5 turibdi. Uje menimcha adashmasam, 10-chi versiyasi chiqqan, 10 yoki 10 va 5 versiyasi chiqqan edi. O'sha 10-chi versiyasini tashab qo'yamiz. O'sha 10-chi versiyasini ko'chirib olsanglar, unda ancha ko'p yangiliklar qo'shilgan. Xudo xolasa agar ulgursa ertaga video ham qilib beramiz o'sha ustunovka qilish bo'yicha. Ikkagan Vray 3D Max ga bitta stream qiling debdilar. Endi Vray bilan 3D Max ga adashmasam internetda juda ham ko'p. Ularni bemalol ko'rib olsanglar bo'ladi. Endi Vray ham hozir ko'pchilik ishlatmayapti, masalan dizaynerlar juda ham kamdan kam ishlatadi. Ko'pchilik shu Corona va F Storm rivojlanayotgani hisobiga, render tez bo'layotgani hisobiga ko'pchilik shu F Stormga o'tyapti uje. Vray lekin biz o'zimizda ishlatmaymiz. Agar shu biz aytgan programmalardan bittasi qiziq bo'lsa, o'shalardan stream qilib berishimiz mumkin. Ma'lumot berib, qanaqa ishlaydi, qanaqa fishkalari bor. Misol uchun, Coronadan yoki masalan, qanaqadir, misol uchun, Twin Motion Lumiondan qanaqa farqi bor, qanaqa ustunliklari bor, shularni tushuntirib ketishimiz mumkin. Xo'p, boshqalarda savol yo'q bo'lsa, streamimizni tugatamiz. Streamimizni saqlantirib qo'yib qo'yamiz, nabodo kimgadir qiziq bo'lsa, bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Undan tashqari yana qo'shimcha darslarni ham yuklab boramiz, mana shu Marvelous bo'yicha. Xo'p, yana kimdirlar savol beryapti. F Storm gedibdilar. F Storm. Bo'ldi, mana shu 3 ta programmani yozamiz. Mana shu kanalimizda apros qilamiz. O'sha aprosga qarab turib belgilaymiz Xudo xolisi qaysi programma bo'yicha stream qilishni, ko'proq qaysi bir ovoz to'plasa, shu bo'yicha stream qilamiz. Shu bo'yicha ko'proq ma'lumot beramiz. Xo'p, hammaga rahmat. Agar kimdadir qanaqadir savollar bo'lsa, aytganimni Telegramga yozsanglar bo'ladi. Bizani kurslarimiz bor. 3D modeling, interior design, exterior design bo'yicha kurslarimiz bor.
animatsiya bo'yicha kurslarimiz bor, arxitekturni animatsiya. Agar kimgadir qiziq bo'lsa, yoki o'sha qaysidir sohani yoki qaysidir kursimiz yozilmoqchi bo'lsangiz, o'rganmoqchi bo'lsangiz, bemalol bizani administratorga yoki kanalimizga yozsangiz, hammasiga javob beriladi. Foydali bo'lganidan xursandman. Hammaga rahmat. Streamimizni tugatamiz.